Assalomu alaykum, yalla qala media obunachilar do'stlar, sog' salomat yuribsizlar, tanajonlaringiz sog'mi? Do'stlaringiz nima sotiladi degan qiltinoq, yalla qala qiltinoqda, cho'pon mahallada. Salondan kelgan 2 kun bo'pti do'stlar. Mashin paket. 2 kunlik poj 2023 yil. Ishlarni ko'rsatib o'tamiz hozir. Urganchdan salondan to'g'ri haydab kelingan do'stlar mana. 87 yurt turibdi 87 kilometr. Qiziqqanlar bo'lsa ekranda nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Usta narx qancha bunda? Narxi. Narxi do'stlar 115 million. Kami bor, kelishilyapti dedi. Nu balon quyishlar ham bor ekan do'stlar mana. Qalpoqlar ichinda mana buni. Dam kıratlar böyle veci var. Evet, 2 günlük maşin 87 kilometre yürüp durdu Damaz 2023 yıl. Bugün 15. iyul 7. ay. Evet dostlar, benim olan kurbalamasınız mümkün. Ekranda nomer qoldiramiz, hurmatli obunachilar. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Sog' salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.